Bu mashinani Amerikada yurganlar yoki ruslar bo'lsa, yaxshi tushunishadi. Toyota Prado 150 talik borku, o'shanga o'xshaydi, lekin Toyota 4Runner deyilar ekan. 4 litr motorligi, 2023-yil, 63 ming пробег, краска si toza ekan и limited pozitsiyasi. 150 taligi ham так o'xshab ketadi judayam va off road yo'llarga juda mos mashina. Так, адаптивный круиз-контроль, полоса ushlaydiganlarigacha bor ekan, пониженный, повышенный rejimlari и 4 litr motor, shunisiga ahamiyat bering. И limited pozitsiyasi, такой elektron сиденье, кожаный сиденье. Toyotani bu ham o'lmas kashshiy mashinalardi, Amerika uchun chiqarilgan va Amerikada Toyotalarni orasida mashhur. Bizada ham bor ekan, qidirib yurganlar bo'lsa, bu mashinani puliga ham qaramay sotib olishadi. Срочный ga 57 900 ga bosib yuborsangiz bo'ladi.